Assalomu alaykum hammaga. Bugundan boshlab Yaponiya tomon 4 kunlik chorlovimizni boshlaymiz. Ya'ni hamma tushunadigan tilda challenge boshlaymiz. Qanaqadir cringe holati tuyulsa ham men buni bajarmoqchiman, YouTube'ga qo'ymoqchiman, chunki menga bu har kun o'sha belgilangan vazifalarni bajarish uchun motivatsiya bo'ladi deb o'ylayman. Shuning uchun boshlaymiz. Demak, birinchi o'rinda rejani tuzib olamiz. Rejamiz nima? Nima maqsadda Yaponiyaga ketmoqchimiz? Va maqsadga erishish uchun bo'lgan vositalar. Xo'p, demak, maqsadimiz Yaponiyaga borish. Bu maqsad nima uchun kerak? Yaponiyada rivojlanish imkoniyati O'zbekistondan ko'ra ko'proq va yaxshiroq deb o'ylayman. Va tartib qoidasi ham yaxshi davlat va odamda nima ish qo'lidan kelishiga qarab muomala qilishadi deb o'ylayman va hisoblayman. Shuning uchun aynan Yaponiyaga bormoqchiman. Xo'p. Ikkinchisi bu ya'ni vositalar. Qanday qilib Yaponiyaga ketishi yo'li. Xo'p, birinchi o'rinda hamma bilgandek, men magistraturaga ketmoqchiman. Magistratura uchun ikkita imkoniyat bor. Ya'ni yapon tilini bilgan talabalar uchun yapon tilidagi darslar uchun va international students bo'lib faqat ingliz tilidagi darslar uchun. Men shu faqat ingliz tilidagi darslar uchun bormoqchiman va kamida eng minimali 6,5 IELTS qabul qilish ekan. Bizning maqsadimiz, shu birinchi vositamiz 7+ olish. Meni darajam hozir B1 va C1 ga ko'tarishimiz uchun 2 oy vaqtimiz bor. Muddat qo'yilishining sababi odam o'sha muddat qo'yilsa va o'shanga qarab harakat qilish ehtimoli ko'payadi va shuning uchun men 2 oy deb muddat qo'ydim va buni olish imkonsiz emas, chunki B1 darajam bor, eng minimalini hisoblaganman bu darajamni. Xo'p, 2 oyda qanday qilamiz? Demak, birinchi o'rinda kamida bir kuni 4-6 soat ingliz tili muhiti uchun sarflashimiz kerak ekan. Ikkinchi o'rinda bu yerda listening deb yozilgan, lekin mening fikrimcha reading asosiy bo'lishi kerak. Chunki readingda yangi so'zlarni ko'rasiz. Shuning uchun reading deb o'ylayman. Va uchinchisi listening. Listeningda bittadan IELTS teaching deyilgan har kun, lekin bu qanaqadir menga erinch edi. Xullas, men erdaman to'g'risi. Har kun bittadan test yechgandan ko'ra, undan ko'ra hafta oxirida bitta full mock qilamiz, exam tariqasida. Keyin writingda ham unaqa ko'p soatlab sarflaydigan narsamiz yo'q, lekin yozsak zarar qilmaydi. Meni shu fikrim, birinchi o'rinda reading, ikkinchi o'rinda listening, uchinchi o'rinda speaking deb yozantirishimiz kerak. Chunki speakingim o'ta past chiqqan, doim yo'q past chiqib kelgan. Birinchi marta IELTS topshirganimda ham juda eng past shu speaking chiqqan. Xo'p, endi buning uchun o'zimizni ingliz tilida darajamizni oshirishimiz uchun Cambridge kitoblaridan foydalansak bo'lar ekan. Keyin hozir aytib o'tganimdek, bir haftada bir marta full mock. Reading, listening, speaking deb rivojlantirish. Va bu yerda mana o'ng tomonda ko'rsanglar, kunlik jadval tuzilgan va qachon va qaysi vaqtda nima bilan shug'ullanishim haqida. Xo'p, ikkinchi vositamiz, endi Yaponiyaga masalan tasavvur qilinglar, men o'sha imtihonni topshirdim, o'tdim. Endi Yaponiyada yashashimiz kerak. Yaponlar o'ta milliyatchi xalq. Ya'ni o'zini tiliga juda hurmati baland, o'zini millatiga hurmati baland xalq bo'lganligi uchun ular ingliz tilini tan olmaydi kundalik hayotimiz davomida. Shuning uchun biz yapon tilini o'rganishga majburmiz, chunki Yaponiyaga borganimdan keyin u yerda o'zimni yashash xarajatlarimni qoplashim kerak. Buning uchun yapon tilini bilib u yerda ishlashim kerak. Xo'p, bu vositaga erishishimiz uchun hali rejalar tuzib chiqmaganman, chunki o'zi birinchi maqsadimiz bor. O'sha maqsadimizni amalga oshirganimizdan keyin, ya'ni ingliz tilida kamida 7+ olganimizdan keyin 2 oy ichida yapon tiliga alohida tuzaman. Va bilganlaringdek, shuncha oxirgi rejamizda kelajak mavzusi ham hali mavhumligicha turibdi. Inshaalloh keyingi
vositalardan o'tgandan keyin bu haqida ham alohida prezentatsiya qilaman.